Hammaga salom. Bugun bizga заказ kelgan. Bugun o'sha заказ ni ochib ko'ramiz. Biz уже ochib bo'lganmiz. Но, yig'ib qo'ydim. Но, o'sha narsani bugun ishlatib ko'ramiz. Yangi пылесос заказ qilganmiz. Juda ham maqtashdi. Qani, bir ishlatib ko'rsataman sizlarga. Ups. Пылесос haqida ma'lumot beradigan bo'lsam sizlarga, ishoninglar, juda ham zo'r. Menga juda ham yoqdi. Chunki boya men уборка qilib chiqqan edim. Soat обед larda keldi, 2larda keluvdi. Вот, olib qolgan edim. Birdan ishlatib ko'rdim. Ishoninglar, нереально чистый bo'ldi-da. Uyim top-toza, gilamim ochilyapti rangi. Juda ham ochildi-da. Ranglari o'ziga прям chiroyli bo'lib, уже rangi-rangiga qaytdi-da. Мойка qilishinglar ham shart emas. Tushunasizlarmi? Мойка qilish ham shart emas. Прям идеальный toza bo'ladi. Va uyda mushuk boqardim. Shular baribir ham yerda bo'ladi. Gilamlar oladi u narsani. Вот. Пылесос qiluvdim. Нереальный toza bo'ldi, ishoninglar. Menga juda ham yoqdi. Maslahat beraman olishinglarni.